ashraf Ghani tojikistonga uchib ketdi bu haqda afg'oniston hukumati raisi fajjad nuristoniy xabar bermoqda o'zbekiston respublikasi prezidenti lavozimiga nomzod alisher qodirov boshpana so'ragan afg'onistonlik qochoqlar bo'yicha insonparvarlik tamoyillariga mos harakat qilinishi lozim rasman yigirma yillik demokratik afg'oniston islom respublikasi yakunlanib afg'oniston islom amirligi davri boshlandi afg'oniston islom amirligi davri bugun o'n beshinchi avgust ikki ming yigirma birinchi yildan ish boshladi hozirda afg'oniston ko'chalari ko'chalarda uyatsiz deb hisoblangan suratlar o'chirilmoqda